Kelajakda rassom bo'lmoqchimisan? Men bilmadim. Hali bilmayman. Qani hamma aytgan joyimga birma-bir o'tirib olsin. Xo'p, bo'ladi. Keyingi semestrgacha joyingizni almashtirganingizni ko'rmay, agar ko'rib qolsam qattiq xafa qilaman, tushundingizmi? Unda o'qishlaringizga omad, yaxshi o'qinglar. Voy, nega sen bilan o'tkazishda axir yaxshi o'qimaysan-ku? O'zing ham yaxshi o'qimaysan-ku, menga yomon ta'sir qilasan. Men senga yomon ta'sir qilamanmi? Kimxana bilan gaplashmadingmi? Mendan o'zini olib qochyapti. Mendan ham o'zini olib qochyapti. Judayam g'alati bo'lib qolgan-a? Qara, ular Kimxanani ajratib qo'yishibdi. Buni Yo'boram qilgani aniq. Nima deb o'ylaysan, ha? Hoy. Nima? Bo'ldi qilsangchi, qo'ya qol. Boram bo'ldi qila qol. Ko'rmayapsan, ular bizni ayblashyapti. Kimxanani biz hech qachon ajratmaganmiz. O'zi bizga qo'shilmayapti-yu axir. Buni Do'xona sen uchun chizgandi. U ko'rsatmasligimni aytgandi, lekin senga ko'rsatdim. Do'xonaga aytib qo'yma. Men do'stlarimni yaxshi ko'raman. Ular ham meni yaxshi ko'radi, buni bilaman. Lekin bo'lib o'tgan voqealardan so'ng ularni yuziga qarolmayapman. Balki ular meni hech qachon do'st sifatida ko'rmagandir. Hoy, haligi bilasanmi, kelajakda rassom bo'lmoqchiman. Rostdanmi? Lekin eshitishim bo'yicha sen ham rassom bo'lmoqchi ekansan. Shunga bu istaklaring chinmi? Bilmasam, men hali aniq bilmayman. Sendan zo'r rassom chiqadi. Rostdanmi? Bo'lmasamchi? Axir zo'r rasmlar chizasan-ku. Men ham shunday o'ylayman, lekin ota-onam bunday o'ylashmayapti-da. Seni baholaring yaxshiroq, shunga shunday deyapman. Men udek chizolmayman, lekin sen zo'r chizasan. Rostdanmi? Menga baholarimni to'g'rilashda yordam berasanmi? Vaqtim bo'lsa albatta. Aytgancha, Boran bilan bugun kinoteatrga bormoqchi edik, borasanmi? Ularni o'zlarini qo'yganim ma'qul. Yo'q, meni qo'shimcha darslarim bor. Essiz, birga borardik. Ular doim mensiz rejalarni amalga oshirishgan. Shunday bo'lib qoladi. Hisobingizda 183 mingdan kam mablag' qoldi. Ular doim meni o'ylashmagan. Hoy, bu yerda nima qilyapsan? O'zing bu yerda nima qilyapsan? Shunday qilib, nima bo'lganda ham hamma mendan ko'ra Do'xanani ustun qo'yadigan bo'ldi. Ammo haqiqiy Xana bo'lganiga qaramay, men undan yaxshiroq o'qirdim va tushunib yetdimki, kim yaxshi o'qisa, o'sha Xana zo'rroq bo'larkan. Do'xananing baholari menikidan juda past. Shunday ekan, men undan zo'rroq edim. Hoy, Xana. Senga hech Do'xana sendan ko'chiradigandek bo'lib tuyulmaydimi? Nima? Sizlarni pomadalaringiz ham bir xil, deyarli hamma narsangiz. Ha, do'st bo'lganimiz uchun ko'pincha bir xil narsa tutamiz. Lekin bu juda ham g'alati emasmi? U sendan ko'chiradi axir, shunga indamay qarab turasanmi? Hoy, qochinglar. Kimxana soxta bo'lishi mumkin. Katta rahmat. Lekin u Do'xanadan ko'ra zo'rroq edi. Do'xanadan omadliroqman. Nima bo'ldi? Nega do'stlaring bilan emassan? Bo'ldi qilsangchi, yura qol, uyga ketaylik. Nega ular bilan bormading? Nima? Shunchaki borgim kelmagandi. Lekin men bilan o'tiribsan. Undan ko'ra Bora va Xana bilan borsang bo'lmasmidi? Mayda-chuyda gaplarni qo'ysangchi. Shunchaki borgim kelmadi deyapman-ku. Ha, albatta, bo'lmasamchi. Istasang yur, seni o'zim bir oyoqqa aylantirgani olib boraman. Mayli. Boramiz. Kimxana Hamin bilan juda yaqin do'st. Dohana emas. Biror nima yeymizmi? Bo'lmasam-chi? Nima yeging kelyapti? Shunday qilib, o'qishga kirsak birga yashashga nima deysizlar, a? Meni ota-onam qo'ymasligi aniq. Avval o'qishga kirib olay, keyin qo'yishadi. O'qishga kirishim ham muammo. Lekin men birga yashaymiz deb o'ylagandim. Bilaman, meni ham yashagim kelyapti. Menimcha ham bu yaxshi fikr, lekin Bora yashamasa bizga nima bor, to'g'rimi? To'g'ri, ikkingiz yashasangiz juda ham g'alati bo'ladi, to'g'rimi? Ha. Sensiz yashash haqida o'ylab ko'rmaganman. Juda ham g'alati bo'lsa kerak. Sen bilan juda ham qiziq bo'ladi-da chunki. Bu bilan sen bilan yashash zerikarli demoqchi emasman. Shunchaki Boram bo'lmasa juda ham zerikib qolaman. Rostdanmi? Ha. Xayrli kun, ustoz. Voy, bizni go'zal xonamiz kelibdi. Xo'sh, kelajaklar haqida rejalaring qanday? Nima? Kelajak haqida biror rejalar tuzib qo'ygandirsan, axir to'g'ri aytyapmanmi? Ha, kelajakka juda ham ko'p rejalarim bor. O'qishga kirganimdan so'ng dugonlarim bilan birga yashashni istayman. Mustaqil hayotga qadam qo'yamiz. Agar adashmasam, sen rassom bo'lmoqchi eding-a? Ha, hozircha shu haqida o'ylab turibman. Ammo aniq bilmayman. Tanlov qila olmayapman. Maktab ruhshunosi sifatida seni iqtidoring bor yo'nalishda o'qiganing ma'qul deb bilaman. Rassom bo'lganing yaxshi menimcha. To'g'ri aytyapmanmi? Aslida bu Kimxanani orzulari emas. Aslida bu Dohanani orzulari. Va Kimxana buni o'g'irlayapti. Men hali aniq o'ylab ko'rmadim. Xana, azizam. Ahvoling yaxshimi? Kimxana aslida Dohanadan ko'chirib yuradi. Dohana mendan har taraflama kuchli. Baribir Dohanadek bo'la olmayman. Dohana. Ustoz, Dohana ham kelgan ekan. Ha, kiraversin. Omad tilayman. Namshu. Salom. Senga nimalar yoqadi? Menga surat chizish yoqadi. Menimcha kelajakda rassom bo'lsam kerak. Ha, Kimxanadaqa bo'lmoqchimisan? U ham rassom bo'lmoqchi. Ana endi hammasi joyida. Hamma Kimxana emas, Dohana Kimxanadan ko'chiryapti deb o'ylaydi. Dohana Kimxanani hech qachon mag'lub qila olmaydi. O, Xana, salom. Salom. Ey, Kim Jiyon. Kim Jiyon, shoshmay tur. Qayoqqa qochyapsan? Seni quvlab yuribman axir. Nimalar deyapsan? Qayoqqa qochibman? Meni Jiyon ekanimni hech kim hech qachon bilmaydi. Men endi Kimxanaman. Kimxana. Doim shunday bo'lib qoladi. To'g'risini aytsam, umrimda kiprik yopishtirib ko'rmaganman. O'zimga ham hatto. Shunga eplolmasam xafa bo'lma, xo'pmi? To'xta, undan ko'ra yopishtirmaganing ma'qul. Shoshmay tur, qimirlanma. Birinchisiga yomon emas, sal qiyshiqroq chiqqanini hisobga olmaganda hammasi joyida. Ko'zingni mana bunday qilib yumib turgin. Eplolmaysan menimcha. Berchi, qo'ysangchi. Endi sizlarga yopishtiraman. Yo'q, yo'q, menga sariq rangini yopishtir. Chiroyliroq chiqsin. Bunisini. Mana shunday. Ko'rdingmi, chiroyli chiqdi. Mana shunday yopishtir. Oh, menimcha uddaladi. Uddaladimi? Bunisi xunukroq chiqdi. Uddaladimi? Qaranglar. Uddaladim, mana. Menga kiprik yopishtirishyapti, lekin kiprigim ko'zimga kirib ketyapti. Nima qilyapsan? Tentakmisan, ko'zimga kirib ketyapti-ku, ko'zimdan tezroq ol. Menimcha bunisi chiroyli chiqdi. Xananiki chiroyli chiqdi. Qani menga bir qarachi. Meniki juda ham zo'r chiqdi, qaranglar. Mayli, xayr, xayr, xayr.